Hurmatli majlis qatnashchilari, kun tartibiga o'tishdan oldin hozirgi kunda butun dunyoda katta tashvish va xavotir uyg'otayotgan bir masalaga to'xtalib o'tmoqchiman. Ma'lumki, Isroil armiyasi va Hamas harakati o'rtasida davom etayotgan qurolli to'qnashuvlar gumanitar inqirozni chuqurlashtirmoqda. Tinch begunoh aholi orasida ko'p sonli qurbonlarga olib kelmoqda. Bolalar va ayollar halok bo'lmoqda. Odamlar boshpanasidan ayrilmoqda, o'z uylarini tashlab ketishga majbur bo'lmoqda. Biz Falastin va Isroil tomonidan qurbon bo'lgan barcha insonlarning oilalariga chin dildan ta'ziya va hamdardlik izhor etamiz. Men G'azo sektori aholisiga baholi qudrat yordam ko'rsatish uchun Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yaqin Sharq agentligiga 1 million 500 ming dollar ajratish haqida qaror qabul qildim. Biz Falastin xalqi bilan birdam ekanimizni qat'iy bildiramiz va uning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi va Xavfsizlik Kengashining ilgari qabul qilingan rezolyutsiyalariga muvofiq o'z mustaqil davlatini barpo etishga bo'lgan huquqini qo'llab-quvvatlaymiz. Zo'ravonlik yanada avj olaversa, bu xalqaro vaziyatning keng miqyosda izdan chiqishiga, qurolli to'qnashuvlarga yangi kuchlar tortilishiga olib keladi. Bularning barchasi yaqin sharq mintaqasi bilan cheklanmay, uzoq o'lkalarga ham tarqalib ketadigan, oqibatini bashorat qilib bo'lmaydigan fojialarga olib kelishi mumkin. Aynan shuning uchun ham biz har ikki tomonning zudlik bilan gumanitar maqsadlarda murosaga kelishga, jangovar harakatlarini to'xtatib, nizoni tinchlik yo'li bilan hal etishga chaqiramiz. Ma'lumki, biz yashayotgan Markaziy Osiyo mintaqasi turli millat va konfessiyalar vakillarining o'zaro tinch totuv hayot kechirishi bo'yicha noyob tajribaga ega. Bu zaminda asrlar davomida musulmon, xristian va yahudiylar do'stlik va hamjihatlikda yonma-yon yashab kelyaptilar. Men bugungi fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizga, avvalo yoshlarimizga murojaat qilib, ularni turli yolg'on tashviqotlarga berilmaslikka, qonunga zid xatti-harakatlar sodir etmaslikka chaqiraman. Bizning eng katta kuchimiz bebaho boyligimiz bo'lgan tinch va osoyishta hayotimizni, o'zaro birlik va hamjihatligimizni barchamiz birgalikda asrashimiz zarur.